Hammaga assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan Naked. Men hali YouTube'da yangiman. Поддержка uchun like va obuna bosib qo'yinglar, iltimos. Bugun biz 10 minglik, 40 minglik va 100 minglik akkauntlarni обзор qilamiz. Mana 10 mingligidan boshlaymiz. Так, 10 minglik akkauntda nima bor? 46 level. Так. Kolleksiyaga kiramiz. Endi kostyumlarni ko'ramiz. Mana hech nima yo'q ekan bu akkauntda. Mana bolalar, 10 ming so'mga nima olsak bo'ladi? Hech nima yo'q. Оружиyalarni ko'ramiz. Orujalardan juda mazasi yo'q. Mana bolalar shular bor. Karak M24. Прокачка yo'q. Necha marta? Так, 10 oylik akkaunt. Bir marta korona olingan. Так, nima bor? Kasichka, masichka hech nima yo'q. Emotsiyalar. Normalniy emotsiya yo'q. Ko'rishinglar mumkin. Parashyutlar shular bor ekan. Tepadan tushadigan yo'q desak ham bo'ladi. Musorku. Samolyot yo'q. Bitta smok bor va molti bor. Boshqa hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q ekan. 10 ming so'mga nimani kutsak bo'ladi? Bitta ID kartochka bor ekan va bo'ldi. 10 ming so'mlik akkaunt shu edi bolalar. Endi 40 minglik akkauntga kirib olamiz bolalar. 40 minglik akkauntda nima bor? Bitta limit bor ekan. Bu menimcha 40 mingga arzimaydi bolalar. Mana nimalar bor? Tak, kaska. Kaskada shular bor. Tak, kallada ham hech narsa yo'q, mifik yo'q. Ochki ham yo'q. Maskalar, tepa kiyim. Bu bor ekan, bu bor ekan, bu bor ekan. Bular oddiy kiyimlar. Yuksak bitta ikkita bor ekan. Pastki kiyim shular bor ekan. Oyoq kiyim qiziq emas. Endi orujalarda nima bor? M416 keskin yo'q. Mana shular bor ekan. M24 mana bu bor ekan, S8. Tak, endi prokachka bormi bu akkauntda? Prokachka yo'q ekan. 40 mingga bu arzon akkaunt. Tak, emotsiyalar shular bor. Oddiy. Buni ko'rsatmayman. Mana oddiy shular bor. Akkaunt necha yillik? 2 yillik akkaunt. Bir marta azdominator olingan ekan. Yo'q, birinchi marta azdominator olingan bir marta. Hozirgi rangi platina 2. Tak, 938 ta match o'ynagan. Достижение shu, mana. Xullas, shu 40 ming so'mlik akkaunt edi. Ashi bu 40 ming so'mga ketmaydi, bir 20-30 ming so'm. Endi 100 ming so'mlik akkauntga yetamiz, ketdik. Xullas, mana bolalar, 100 ming so'mlik akkauntga kirib oldik. Bu oho, zo'r akkauntga o'xshabdi ko'rinishdan. Bu o'zimni bitta akkauntlarimdan 4 marta korona olingan. Bu akkauntni o'zim sotib olganman 100 mingga. Mana 4 ta mifik bor. O'zimni akkauntlarimdan biri bu. Mana shular bor. Legendarkalar, mana normalniy kaskalar. Tak, 4 ta mifikalar bor. Ochkilar shular bor. Maskalarda shular bor, mana bu bor. Tepa kiyimda mana bu va mana bu bor. Va mana shular bor. Mana bu ham bor. Putnikni kiyimi. Ryukzakda shular. Pastki kiyim, oyoq kiyim qiziq emas. M416 ga bitta 100 lik bor. Bu taxminan narxi yuzida 500-600 turadi bu. Так, endi narsalarga o'tamiz. Прокачка to'rtta bor. DBS 1, Scorpion 1, Дробовик 2, Uzi 2. Ikkitasi 2 ekan. Mana, короче, shular bor. Endi emotsiyalar, mana shular bor. Yettita мифик emotsiya. Ronaldoni emotsiyasi bor. Usu, lekin shu emotsiya menga juda zo'r yoqadi. Mana bu bor zo'rlardan. Bular old, bilgan biladi buni. Mana yana qaysi biri bor? Mana bunisi bor. Mana shu emotsiyani bilgan biladi. Bu juda oldda. Akkaunt 7 yillik akkaunt. Mana достижение shular. Mana достижение. Так, endi pastni ko'ramiz. Parashyutlar ko'p. Mana pastdan tushadigan yo'q. Samolyot 3 ta. Granatalar 2 ta, smoke 1 ta. Так, bu 3 ta. Multi yo'q, orqa fon yo'q. Короче, bolalar, shu 100 minglik akkaunt edi. Obuna bo'lish va layk bosish esdan chiqmasin, bolalar, поддержка da bo'linglar.